Toshkentdan Qoraqalpog'istonga safarimiz 7-chi kuni va biz hozir Jizzax shahriga kirib kelyapmiz. Bu degani Toshkentdan 200 kilometrga uzoqlashib ketdik va Bellissimo'ning yangi bayklarini rosa ham yeyim kelib ketdi. Shunga hozir kim menga birinchi bo'lib Bellissimo bayklarini olib kelib bersa 1 million so'm beraman. Instagram stories da obunachilarimizga challenge haqida e'lon berdim. Bundan tashqari Telegram kanalimizga ham jonli lokatsiyani berib boraman. Biz bo'lsa yo'lda davom etamiz. Challenge boshlangandan keyin 11 daqiqa o'tib birinchi ishtirokchi Bellissimo'ga yetib keldi. Birinchi ishtirokchini zakazi tayyor bo'lishi bilan ikkinchi ishtirokchi yetib keldi. Nimadek yuguramiz millionlar, 200 km masofa. Brat bizdan uzoqlashaveradi, biz ularga yeta olishimiz kerak. Ungacha esa birinchi kelgan taksi chaqirtirib yo'lga tushib bo'ldi. Mana hozir men birinchi bo'ldim. Samakaga Bellissimo'dan pishloqli besh olib ketyapmiz. Keyingi ishtirokchi esa shartlarni oxirigacha eshitmasdan zakazga o'chirib olib qo'ydilar. Lekin bizga ovoz berish kerak. Mana shu tibillar bo'ladi. Zaqda ko'rishguncha. Eng qizig'i o'zlarini zakazlarining navbatini boshqa kelganlarga o'zini narxida sotib oldilar va ular ham sirasi yo'lga tushdi. Mana bungacha ulardan uzoqroq yurishda davom etdim. Aka, yo'ldama, birinchi boramiz, to'g'risi. Mana hozir yo'qmamiz. Xudo xolasa biz birinchi yetib boramiz. Islom aka, mana biz yo'ldamiz. Avvalo xudo biladi endi, lekin birinchi borish harakat qilamiz. Mana bungacha ulardan uzoqroq yurishda davom etdim. Vaqtimizni deyarli ketib bo'ladigan vaqtga yaqinlashyapti. Qani ko'ramiz, kim birinchi kelar ekan. Hamma ishtirokchilar yo'lga tushdi. Men bo'lsa ulardan 10 km uzoqlashishga ulgurdim. Va yo'l-yo'lakay rosa ham shu Bellissimo'ni bayklarini yeyotganimni tasavvur qilib, qornlarim ochib ketdi. Kimdir kelishiga tayyor turib yurishni davom etganimizda esa oldimizga bir mashina kelib to'xtadi. Shulamasmi? Ulamulamas ham ko'ramiz. Assalomu alaykum, aka Xormi. Sertifikatlar, qozon patir. Rahmat sizga. O! Toshkentdan aka. Realni. Ha, aka. Lokatsiyadan o'tib kerak, paraka orqaga qaytmoqchiydim. Voy, gap bo'lishi ko'lamas. Tak, qani zakazimiz? Mana endi ochib ko'ramiz. Op, bu mani baytslari. Tabriklayman, birinchi bo'lib menga Bellissimo baytsini olib kelib berganingiz uchun sizga 1 million so'm. Rahmat aka. Na suvga to'xtadim, na zapravkaga. To'g'ri uchib keldim. Vau, lekin mazasi. Assalomu alaykum. Mana aytgan Bellissimo. Tabriklayman, siz yetib keldingiz. Birinchi keldim. Mana birinchi kelgan odam. Ular keldimi? Ha? Ha, jinim. Sizlar uchun assalomu alaykum. Sizlar uchun jo'kyapsizlar. Uchinchi otmi? Uchinchi o'kyapsizlar. Sizga ishadi yo'lda. Qaysadimi?